Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, kanalimiz kuzatuvchilari. Mana bugun yakshanba, dam olish kuni ekan. Xo'p, dam olish kunlari hammalaringga fayzli va barakotli o'tsin, ilohim. Yaxshi dam olinglar. Oilalaringizga tinchlik, omonlik, sihatli bo'lsin. Mana hozir inshaalloh Bag'dodga keldik. Qo'qon shahridan 30 kilometr Ko'chqar tomondagi Bag'dod rayonida, o'sha markazi Bag'dod shaharchasidamiz azizlar. Shu yerdan qo'ldan kelgancha обзор qilib beramiz inshaalloh. Mana Bag'dod bozoriga kiryapmiz, xudo xohlasa. 7000 to'la, 5000 beraman. Mana yog'li. Nechi pul bular? Assalomu alaykum. Keling. Alaykum assalom. Nechi pul bular? Kimlar? 25 qilib beraman, 7 kilo hozir. Soat ishga Tushundimi? bir xona to'g'ri. O'zimizda 30 kilo tog'a. 15 O'ttiz. ming sotilyapti. Bu eski, 2 yillik. 15 qilib beraman. Mana 30 bor, eng zo'r 18 ming. Mana bor 13 ming. Bu ham 12 Qanaqa? qilib beraman. 12 qilib beraman. Bu ham lazim. Nima saqqa posga mana do'lma Bu do'lma. zo'r tog'a, u eski, ham ishonarli. Nechi pul qilib beraman dedingiz? 15 qilib beraman. Bu eskida bu mana bu yilgi bu. O'ring nechi pul? 20 ming, 25, 25. Yigitga qaynatadigan, qaynatadigan. Qaynatadigan mana bor. 15 ming. Mana 10 ming. Mana shu ham qanday? Yo'q, qaynatishga Aka, bo'ladi-yu. Qaynatishga suqon qaynatib yegan yaxshida. Mana shumi? O'shani ko'rib 12 mingdan. Nechi pul bu dedingiz? 12 ming qilib beraman, 2 kilo yetmasa. Sizlar o'rdakmi bular? Oddiy. Ha? Oddiy o'rdakmi bular? Yo'q, unaqa favorit erkagi hammasi. Ayoli yo'q. So'ygan. So'yilgan ayollar puldan aka? tomonida 70 ming so'mdan kami bor. Bozorda ko'raverasan agar arzon 70 sotib ming. olib, qaytarib beraman mana shu stoqqa.